Elektr tizimida kuzatilayotgan nosozliklarning aksariyati transformatorlarning ma'nan eskirishi oqibatida ham yuzaga keladi. Ayrim hollarda uni ta'mirlash samara bermasligi mumkin. Sarasiyo tumanining Sharg'un podstansiyasidagi ikkita transformator ham eskirganligi natijasida tez-tez uzilishlarni keltirib chiqargan. Bu esa hududdagi ko'p ming sonli aholining o'rinli e'tirozlariga sabab bo'layotgan edi. Hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati Surxondaryo hududiy filiali mutasaddilari tomonidan mazkur muammoga barham berishga kirishildi. Iste'molchilar soni alohida e'tiborga olingan holda ikkita quvvati 40 ming kilovolt bo'lgan yangi kuch transformatorlari o'rnatilmoqda. Undan chiqqan 16 ming kilovolt kuch transformatori Qumqo'rg'on tumanidagi quvvati 10 ming kilovolt bo'lgan kuch transformatorning joyiga 16 minglik o'rnatildi. Buning natijasida Qumqo'rg'on tumanida 6 ming kilovolt qo'shimcha quvvat yaratildi. Zamonaviy texnikalar bilan bir qatorda tajribali mutaxassislardan tarkib topgan maxsus brigadalar jalb etilgan. Amalga oshirilgan keng ko'lamli ishlar natijasida Sarasiyodagi 40 dan ortiq mahalla ahli uzluksiz elektr energiyadan foydalanish imkoniyatiga ega bo'ldi. 40 dan ortiq mahalla, bundan tashqari Sharg'un ko'mir konini, bundan tashqari bir qancha sanoat zonalarini elektr energiyadan ta'minlaydi. Barchamizga ma'lumki, eskirgan simyog'ochlar hali hanuz uchrab turadi. Yillar silsilasida chirib avariya holatiga kelib qolgan ustunlar u yerda yashovchi aholining og'riqli muammosiga aylanishi shubhasiz. Bu tashvish Sho'rchi tumanidagi Baxshtepa mahallasida yashovchilar uchun ham begona emas edi. Obod xonadon, obod ko'cha va obod mahalla tamoyili asosida manzildagi ushbu dolzarb masalalar ham bartaraf etildi. Dastur asosida bitta transformator yangidan o'rnatilgan bo'lsa, 50 dan ortiq simyog'ochlar yangi temir beton tayanchlarga almashtirildi. Bundan tashqari 1,5 km zamonaviy sip kabellari tortilib, hozirda ishlar to'liq yakunlash arafasida. Ta'kidlash lozimki, bu kabi yechimini kutayotgan muammolar boshqa hududlarda ham uchrashi bor gap. Ular ham bosqichma-bosqich bartaraf etilishiga ishonamiz. Sobit Qaynarov, Eshquvat Himmatov, Zamon axborot tahliliy dasturi uchun Surxondaryodan.